Imtihonga oxirgi qo'shilgan savoldan yana birini ko'ramiz. Chalg'ituvchi savol ko'pchilik xato qilayotgan ekan. Diqqat qilinglar. Bu vaziyatda qaysi transport vositasining haydovchisi yo'l berishi kerak degan. Bundoq qarab, mana stopku, stop oxiri o'tadi-ku, har doim deb xato qilishyapti o'quvchilar. Demak, yo'l bering degiz ham, to'xtamasdan harakatlanish taqiqlangan degiz ham ikkinchi darajali yo'lga o'rnatiladi. Hop, yo'l bering deyilsa, hech kim yo'l bo'lsa o'tib ketaverasiz. Bo'lsa yo'l berish uchun to'xtab o'tkazib olasiz. Lekin bunda xolisimi, xolamisimi chorg'ada qo'yilyaptimi, to'xtab xavf yo'qligiga ishonch hosil qilib keyin o'tamiz. Babu to'xtayapti-ku deydi. Hop, to'xtaganiga yurayotgan paytda men bilan yo'lni kesib qo'yayotgan bo'lsa, mana kesishayotgan ekan. Ana o'shani avariya bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Ikkilovning orasida o'ng qo'l qoidasini ishlatish kerak. Chunki ikkilovi ham bir xil yo'lda, ikkinchi darajali yo'l hisoblanadi. O'ng qo'l qoidasida, demak, qizilni o'ng qo'lda, yashil bo'lgani uchun yashil birinchi o'tadi, qizil ikkinchi o'tadi. Tushundinglarmi? Eslab qo'yinglar. Videolarimiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'yinglar. Obuna bo'lmaganlar obuna ham bo'lib qo'yinglar. Kuzatishni davom etinglar.